Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuh. Aziz yurttaşlar, vatandaşlar. Aleyküm assalam ve rahmetullah ve berekatuh. Misafir yurtlarda, hizmet braderler, berçe hicrette, misafir yurtta yürgen braderlerime Allah da rahmeti fazlı bilsin. Allah bizlerden hak yülge, tuğru yülge sasın, tuğru yülde yürüyüşümüzü Allah her tamamlama kulla kuvvetlesin. Hata kendiliklerimizi Allah bizi keçirsin. Braderler, bir savolla bir ama fakat şaşılmasdan cevap beringizlar. Çünkü bu siyaset maydanı, sıfatla açtık bunu braderler bilen, adamlarda siyasi ongini aşırış, adamlarda fikirleşke mecbur kılış. Şimdi fikirlemese bu meydi bu. Ben savolum. Mana bilasizlar İslom musulmon davlatlarini ahvolini ko'rib tursak, nima uchun ummat bunday xoir bo'lib tursa, birdan savol bera, javob berasizlarga Alloh azoblashdi bular musulmonlar deb javob berasizlar. Yana mana shunday pastlashib, taraqqiyotdan pastlashib ketganligi yana nima boshqa sabablarni ko'rsatasizlar? Kimda yana fikrlar bor? Men savolimni kim tushundi tushunmadi. Halol haram farqi bormay qoldi odamlar. Luqmasi buzilib ketdi mana fikrim. Meni savolimga bir emas, to'g'ri, Allohdan uzoqlashib ketdi dedi bu. Hamma birdan shuni javob beradi. Yana bu taraqqiy etgan davlatlardan pastlashib ketganligini sabablaridan nimalardi deb o'ylaysiz? Anavo payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam Madinada o'sha yahudiylar xato qilgandan keyin ustiga yurish qilib borayotganda yahudiylar ketmonni ko'tarib o'zini xurmosi bilan chorvasi bilan sigirni dumidan ushlab yetaklab shunday u sigirni dumini ushlab yurmanglar otlaringni egar jabdug'ini tayyor qilib qo'yinglar deb harbiy nimalarni bizlar unutdik. O'shanga bizlar nima deydi? Harbiy qurollanishga hech qanday investitsiya qilmadik. 4 vagon tirlamizni bolsheviklar olib ketib qoldi Rossiyaga. Qolgan pullar qancha pullarni Amiralxonlar Xanskiy dvorets balobatir o'shani miltiqli tishidan tirnog'igacha qurollantirsa bo'lmasmidi o'zi nimalarga? Afg'onistonda xor bo'lib o'lgandan ko'ra baribir o'lding. Shu ucheniyalarni o'tkazib turib shu agar tinch yashashni xohlasang urushga tayyorgarlik ko'r deydi. Oldirib qo'ydik. Qochdik hamma tomonga chil to'zigandek qochdik. Hamma tomonga qul bo'ldik. Ana. Masalan shu armiyani kuchaytirish bilan ham qudratli davlat tushsa bo'ladimi? Yana qanday fikrlar, kimda qanday fikrlar bor? Davom etkazingizlar. Akram aka bir savol qo'yib, uzilib qoldi go'yo. Bitta. Birlashmas fikrlar bo'lsa, qisqa fikrlar bildirsa meni savolimga. Birlashmayapti-da musulmonlar, birlashmayapti. Shunga onda pastlab ketdi. Savol to'g'ri tushunvoringlarda, savol to'g'ri tushunvoring. Davlatni bo'lgan taraqqiyotni rivojlantirishga deyapti akram aka. Taraqqiyot bo'lgan davlatlardan nimaga desiz, akram aka? U ana bizga Koreyada ham misol, mana mashina zavodi to'liyotdi, samolyot zavodi bor, raketani samolyot chiqaradi. Aslida oddiy odamlar borib, detalini chiqarib beradi, shartnomasini tuzadi, korrupsiya yo'q. Ishlab chiqarish zavodiga yo'l qo'yib bergan chet ellardan, Yaponiyadan, Amerikadan eski standartlarni olib kelib turib, takomillashtirib, hollangan ishlab chiqarishni qiladi, yangilab yuraveradi. Bizda O'zbekistonda bitta sex ostiz ham kelib, nalib boshingizni qatiradi. Yo'l yo'q bizga. Rivojlansa qonni to'yib qolsa, ertaga o'zini tashlaydi bo'lib turib, o'zi yuradi akin. Rahmat. Sababi Ayting. Yana bitta sababi shuki o'qishga, ta'limga yaxshi qaramagani. Chunki bizda ta'lim shunaqaki, shu maktab boshlangandan paxta yaganasi deydimi, chopig'i deydimi, terimi deydimi, o'rimi deydimi, shundan beriga kelmaymiz. O'qishda ustlashib ketdi. Shundan ham deb o'ylayman biz taraqqiyot bo'lmaganimiz.
Yani kimde fikirli var? Ben bütün, bütün Uzbekistan'ı etmeyip ben. Bütün Müslüman devletleri uzun paslaşıp gitken. Tarakki gitken devletlerden paslaşıp gitken. Şuna, şu hem içinde Uzbekistan'ın var. Neme sebep? Yani gelmeyiz de kimde fikirli var? Ağır sanatı umma itibar vermek. Ağır sanatı nul getirdi. Yani şu karasayız hiç kayısı devlette ağır sanatı rojlanmadı. Fakat yengil sanoat, paxtachilik, inova, to'qimachilik yana girdi balo mana shunda. Og'ir sanoat rivojlantirmasdan turib rivojlanmaydi. Hmm. Ha. Yana kim? Musulmonlar bor. Menda fikr bor aka. Qur'onda naqalariga ro'ya qilmagan. Hozir eng kuchlisi kim dunyoda? Yevreylar boshqaryapti dunyoni, to'g'rimi? O'sha yevreylar Qur'onda nima yozilgan bo'lsa shunga amal qilib turib boshqaryapti. Biz musulmonmiz ama Qur'onga amal qilmaymiz. Ular Qur'onda nima yozilgan bo'lsa olyapti, ammo musulmon emas ular, yevreylar. Bu Rossiyani bo'lni yevreylar boshqaradi. Bo'lni katta banat bo'lib bo'lni yevreylar. Bizda odamlar 5 ta mol boqib to'y uyqilaman deydi, yevrey mana shu yahudlar bitta mol boqsa mana shuni sotib islom diniga qarshi kurashadi. Islom diniga qarshi kurashuvchi ishlatadi bitta molini. Miya qaranglar, bizga boshqa tomonga o'tib ketmaylik. Fatih, sizda nima fikrlar bor? Bildiray, Akrom aka. Meni fikrim shunaqaki, ummatni zaiflashishida birinchi baliq boshdan sasiy deydi-yu. Bizni deylik, mana shu oxirgi Usmoniylar sultonligi, umuman xalifalik yiqilishidan oldingi bo'lgan Abdulhamid 2-gacha bo'lgan bir qancha xalifalar, ya'ni islom ummatini boshi bo'lgan xalifalar yoki sultonlar deydigan bo'lsak, ular juda ham buzilgan holatda bo'lganki, davlatni boshqa aslida azaldan dushman bo'lib kelgan mushrik, kofir bo'lgan davlatlarda nima deydi, ularga qarshi rivojlantirishga, ulardan qolib ketmaslikka e'tibor bermagan. Faqat nafsi uchun bir misol, bir qanchasini bilaman, yuzlab xotinlarga uylanganlari bor, 500 dan ortiq farzand ko'rganlari bor, o'ynab yeb ichib yurganlari bor, umuman taxt bilan yangi yerlarni fath qilish bilan, yo'q qo'ldan boy berilgan yerlarni fath qilish bilan, ummatni birlashtirish bilan, eng asosiysi yana bir farz bo'lgan amal borki, amru ma'ruf va nahiy munkarni tark qilganligi uchun mamlakatni ovoz uzildi. Fatih, ovoz uzildi. Yana bir narsa borki, ishlab chiqarishi harbiy yo'nalishlarda rivojlanish, harbiy yo'nalishlarda rivojlanib ketayotgan kompaniyalarga qarshi hech qanday ish qilinmagani uchun shunaqa holat edi. Ya'ni faqatgina nafs uchun yurdi, davlatni bizdan oldin ham iqtisodan, ham harbiy jihatdan, ham boshqa yo'nalishlarda, savdo-sotiqlarda nima deydi, xalqni umumiy fikrlash erkinligi boshqasi, o'zidagi xalqni o'zidagi nima deydi, kofirlardan, kofirlarga nisbatan o'zini kuchliligini, duhin ham ruhan. Foto gaplaringiz umuman uzilib uzilib kelyapti, umuman tushunarsiz bo'lyapti. Foto internet yo'q sizda. Ham jismonan kuchli ekanligini, eng yaxshi ummatligini his qiladigan bir yo'ldan uzoqlar. Fatih, internet yo'q sizda, gaplaringizni tushunish qiyin bo'lyapti. Ya'ni yulinib-yulinib kelyapti. Yana shunaqa narsaki, Akrom aka, hozir aksar musulmon davlatlarni qarasangiz, biror narsani ishlab chiqarmoqchi bo'lsa, o'sha o'zining davlatida boratda o'sha ishlab chiqaradigan apparatni borib chet eldan olib keladi, yoki Xitoydan, yoki Yevropadan, yoki boshqa joylardan o'shani olib keladi. Ishlab chiqaradigan narsani o'ylab topmaydi-da, ishlab chiqaradigan narsani ishlab chiqarish chiqmaydi-da. Borib tayyorni olib keladi, o'shani chiqaradi, bo'ldi. Bo'ldimi? Fatih, sizni gapingiz uzilib qolyapti nimagadir. Gaplaringiz umuman ishda ko'p uzilib qolyapti. Bo'ldimi? Hamma fikrlar, fikrlar gapirib bo'lindimi? Yana kimlik yana fikr bildiraman deyapti. Qisqa-qisqa fikrlar bo'lsa, meni savolimga javob bersin. Mana traktor zavod bor edi, samolyot zavodlar bor ediki, masalan. Umuman o'sha musulmon davlatlarda
o'sha narsalar modernizatsiya qilsa, harbiy sanoatni ham rivojlantirsa bo'ladi-da, masalan, traktor zavodidan chiqarish mumkin. Uni takomillashtirmadi, naborot yo'q bo'lib ketdi. Hamma musulmon davlatda shunday. Birinchi negizi aytgan, Fotiha aytganidek, o'sha boshdagi amaldorlar maishat, ishratga berilib qolgan. Hokimiyat to'liq maishatga o'tirib qolgan. Kichkina hokimchasidan boshlab, tuman hokimidan boshlab boshlanadi o'sha hamma musulmon davlatlarda maishatga, ishratga berilib qolganda, ana shundan nima bo'ldi? Sindi. Birinchi singan joyi mana shu. Tom rivojlanib ketgan. Alo. Bo'ldimmi? Hamma tugatib bo'ldimmi fikrlarni? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakot. Gapingiz. Aka, zo'rmisiz, tirchinasiz. Meni savolimni eshitdingizmi? Ya men hozir qo'shildimmi guruhga? Aha. Bu gapirishlardan nima foyda bo'ladi? Masalan, qurib, masalan, gapiryapmiz, masalan, eshityapmiz. Nima o'zgartiramiz yo'qmi bir narsani? Shu o'zgartiradigan foydasi bormi ekan, yo'qmi ekan demoqchiman-da, bu gapdan, quruq gapdan foyda bormi yo'qmi? Bizga hammani hozir nima qilishdi? Ayting bo'lmasa, nima maslahat berasiz? Sizda nima fikr bor? Kimlar o'zi gapiring Hayit Mamat, gapiring qani? Qani Hayit Mamat, nimalar gapirsin qani, nima demoqchi qani? Bekor kim olib tashla, bekor olib tashlarlar, gapirsin edi. Ochiq, ochiq gapirsin, nima taklif qilasiz? Mikrofonni ochib gapirsin, mikrofonni oching Hayit Mamat. Oching mikrofonni. Qani Hayit Mamat. Mikrofonim ochiqku. Ha, gapiring. Siz aytyapsizki, bu nima foyda bor deydi. Bo'lsa fikr bering masalan, bolalar eshitadi. Nima fikringiz bor? Nima qila olamiz demoqchiman, prosta qilinsa bo'lamaymi shu gaplar gapirishdan ham bir foydasi bormi-ekan deyapman-da, qiziqayapman prosta. Ha, sizga o'xshagan insonlar mana shu yerga kiryapti-ku, asta-sekin safimiz kengayapti. Birdaniga bo'lmaydi, 10-ta odam bilan bo'lmaydi, Qayt Murod. Biz shu odamlar keyin biron nimaga erishsak bo'ladi, xudo xolasa, asta sekin. Otabek. Sizlar masalan hammalaringiz musofirdami yoki O'zbekistondamisizlar? Menga qarangda, O'zbekistonda hammamiz musofirda hammamiz. Siz suluvchi bor. O'zbekiston chetida ham ahmoqona savollarni berguncha bor. Sizni hozir mikrofoningizni yopib qo'yaman, eshitib turing, xo'pmi? Faqat eshitishga ruxsat bor sizga. Sizning kimligingiz taklif qilsa, ma'lum bo'lib qoldi. Nima taklif qila, taklif qilsin qani? Hech nima taklif qila olmaydi. Foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Otabekni o'chirib qo'ying mikrofonni. O'zimizda anovga qaytaylik. Hamma fikrini bildirib o'tdimi? Trollar faqat eshitib turishga nima ruxsat berdi? Maddoh ekan balchaqa. Maddoh ekan Shavkatni yugurdagi ekan bu ham maddohlardan ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Xayrli kech. Ruxsat bersangiz, mana shu savolni eshitdingizmi, domillar? Ha, savolni eshitdim, lekin men Hayit Mamatni savoliga bitta javob qaytarib qo'ymoqchi edim, agar ruxsat bo'lsa. Bo'lmasa davom ettiringlar. Gapiring, bo'lmasa keyin davom etkazamiz, tugatib qo'ying. Gapiring. Ha, Otabek, pastda DN degan shuni mikrofonini ham yoqib qo'ying, shu bola ham kerak edi menga. Men bir taklifni bildirmoqchiman. Ko'p bir takliflar bo'lyapti, mulohazalar bo'lyapti, boshqa bo'lyapti. Hozir yangi bir gap aytmoqchiman. Mana bu Xidr Nazarulloh qo'lib azali ekanligini bilasizlar. Azali bo'lib turib, shu chiqishlar qildi, ikki qismdan iborat videoni hamma ko'rgan bo'lsa kerak. Mana shu odamni men sanaymanki O'zbekistonda birinchi qahramon deb. Qahramon deb. Harakatni to'xtatmaymiz deyapti, shu muxolifat partiyasini tuzamiz deyapti. Va hokazo. Lekin bu odam hali bizga murojaat qilmasdan, hali gapirmasdan turib biz u odamni atrofida birlashishimiz kerak. Avvalambor birlashish uchun u odamni atrofida. Biz guruhda birlashib olishimiz kerak. Kechagi mavzudan xullas siz chiqib ketgandan keyin Akramjon ko'p bir mulohazalar bo'ldi, fikrlar bo'ldi, boshqalar bo'ldi. Men o'rtaga savol tashadim. O'sha sizdan keyin men o'rtaga tashadim savol.
Mana her günü şunaqa yenge bir suhbatlar bo'layapti, her günü suhbatlar olayapti. O'sha suhbatlarda bir mulohaza qilyapsizlar mı? Bugün nima to'g'risida gaplashdik, nima harakat bo'ldi, qanaqa bir narsa oldik o'sha bugungi mavzudan, mavzulardan yoki bo'lmasam degan bir mulohazani qilyapsizlar mı? Deb aytib o'tib ketdim. Bittasi shunday fikr bildirdi. Biz dedi, Domla dedi, Oral Domla dedi, biz dedi, go'yoki uchib ketayotgan o'rdakka qarab turib, o'rdak sho'rva ichsam, yoki bo'lsa o'rdak dimlama yesam, deb orzu qilyapmiz dedi. Siz ko'p gapiryapsiz dedi, bir qadam bosaylik, qadam bosaylik deb aytyapsiz, fikr mulohazalar tashlayapsiz o'rtaga dedi, siljish bo'lmayapti bunaqa bilan qayerga boramiz degan gapni aytdi. Men shu nuqtai nazardan hozir men aytmoqchimanki, o'sha Alloh qulub domlani videolarini ko'rgan bo'lsanglar, azali bo'lishiga qaramasdan turib, yana o'sha partiyani a'zolarini to'plab turib, o'sha guruhni to'plab turib suhbatlar o'tkizdi, juda ham ajoyib suhbatlar bo'ldi. Bularning ichida menga bitta yaqin inson bor, men bilan birga o'sha Toshkent davlat universitetida o'qigan Bahrom G'oyib deb shoir, bu Alloh qulubni kuyovi bo'ladi. Shu bir aloqalashaylik shu domla bilan, shu domlani atrofida birlashaylik, domla bilan maslahat qilib, qanaqangi biz bizdan qanaqa harakatlar, qanaqa yordamlar, nima qilishimiz kerak, shu to'g'risida bir fikr mulohazalarni o'rtoqlashsak bo'lmaydimi shu guruhda? Yoki boshqa bir reja bo'lsa o'rtaga tashlaylik, nima qilish kerak, nima qo'yish kerak, men ko'p gapiryapman. Bir qadam bosishga ham harakat qilaylik, fikr mulohazalarni o'rtaga tashlab, atroflicha o'rganib bir g'oyaga kelaylik degan gapni ko'p gapiryapman. Agar imkoningiz bo'lsa, Otabek shu DNG so'z bersiz, ozgina gapi bordi. Shu Alloh qulub bilan birga faoliyat ko'rsatgan bir odam bor. Shu to'g'risida ma'lumot bermoqchi, kerak bo'lsa guruhga taklif qilib suhbat qilaylik shu odamni, yoki bo'lmasam ana shu odam bilan suhbatlashib turib bir fikr mulohazalarni almashaylik, nima qilish kerak, nima qo'yish kerak. Hozir meni nazarimda qo'l oyog'imiz bor, boshimiz yo'q bo'lib turibmiz-da. Sizlarning fikringlar qanday shunga? Hozir savolni tugatib olsak yaxshi bo'lardi. Boshlagan odamlar fikrlarini bildirayotibdi. Domla bu yerda bo'layotgan narsalarni bilmaydi. Odamlar gapirib fikrlayotgan narsani umuman boshqa tomon ketib qoldi hozir. O'shani tugatib qo'yaylik bo'lmasa. Yana bitta savolim bor. Odam bir rahbar, liderlikni ustida bo'lsa shunga odam yaxshi ko'rsa liderlikda, shunda o'sha liderda nimalardadir ko'rishni xohlaydi. To'g'rimi? Men masalan sizga qanaqangi liderni xohlaysiz? Mana shu odamlar, mana shu yerda musulmonlar ham bor, o'qituvchi ham bor, har xil kasbdagilar bor. Qanaqangi liderni xohlaysizlar? Mana shu liderni qanaqangi tomonlari sizlarga yoqadi? Qaysi tomonlari yoqadi liderni? Aka, ma'lum, assalomu alaykum hammaga. Va alaykum. Biz birinchi qadam yoki birinchi ish bizga lider tanlashmas deb o'ylaymiz. Siz aytgandek, parlamentar degani ko'p anaqalik, ko'p fikrlikda, hamjihatlikda bo'lish kerakda bu. Bu birinchi emas. Masalan, u Hidir Nazar Alloh qulub deya, masalan, biz yana bitta ham fikrimiz deb turib oramizga olishimiz kerakda uni. U olmasa ham biz ola olishimiz kerak. Unda ham yaxshi fikrlar bor. Masalan, iqtisod fanlar, haligi qishloq xo'jalik, u odam hali dunyoviy ilmni ko'p olgan odam, ham endi diniysini bilmadi-ku. Dunyoviy odam, ilmiy odam u odam. Masalan, Turkistonni ham u odam oxlab chiqqan. Turon birligini, Turkiston birligini ham oxlab chiqqan. Shu bir u ham bitta siz bilan menga o'xshagan odam bo'lib suhbatga aralassa, u ham yaxshi fikrni gapirsa, unga mikrofonni ochsa Keyin sekin bu birlashishga u ham bitta bir vatandosh sifatida bitta a'zo bo'lishi mumkin turon birligiga. Bu ham yaxshi fikr. Yana kimda fikrlar bor? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Endi liderlik deganda Alaykum assalom va rahmatullohi. Lider shunaqa bo'lish kerakki, rostgo'y halol bo'lish kerakdi. Rostgo'y halol bo'lsa keyin inson o'shanga qarab ergash, unga nima qiladi, ishonadi, nima qiladi. Birinchi o'chirda halollik, rostgo'ylik bo'lish kerakdi u insonga.
Keyin yana kimda o'sha liderlikda qaysi jihatlarini sifatlaysizlar? Jihatlar har doim o'zini Akrom aka, bilasiz, boya aytganingiz, shu parlamentar tuzum yaxshi, ana shu. Liderlik bo'lmaydi u. Hamma o'sha yaxshida raqobat bo'ladi. Birontani fikri o'xshamasa boshqasini qo'llab ko'raveradi. Aynan bitta liderga yopish bo'lmaydi-da. Bo'ldi, senikimiz, seniki ketdi, endi oxirigacha ketadi, turaveramiz. Hozir shu ahvol bo'layapti-ku. Mana shu parlamentda tuzib, ma'qul. Menga-da endi meni fikrim. Masalan, Akrom aka, masalan, demoqchimanki, har bir murojaat qilmoqchi odam, parlament har bir a'zosi o'rtaga tashlaydigan bir taklifi bo'ladiki, jamiyatga qaysidir iqtisodiy tomonlama, yo ma'naviy tomonlama, yo bir moddiy tomonlama foydasi keladigan taklif bilan chiqsa, shuni muhokama